Assalomu alaykum, aziz do'stlarimiz, aziz qadrdon подписчик larimiz. Bugungi обзор imizda Brahma tovuqlari tuxumlari sotuvga qo'yilgan va ko'rib qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerda 12 dona голубо-чёрный алмаз Brahmamizni tuxumlari va 11 dona палевый Brahmamiz tuxumlaridan bor. Juda ham toza va nasli zo'r beradigan xo'rozlardan va tovuqlardan olingan tuxumlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Tuxumlarning narxiga keladigan bo'lsak, 25 ming so'mdan beryapmiz. Ko'proq olganga arzonlashtirib beramiz, aziz do'stlar. Yanada ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, описание da telefon nomerimni qoldirib qo'yaman, aziz do'stlar. Kirib o'tib telefon qilishingiz mumkin bemalol. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 12 dona голубо-чёрный алмаз Brahmaning tuxumlari, bu yerda 11 dona палевый Brahma tovuqlarining tuxumlari bor. Xo'sh, bu tuxumlar 100% urug'langan, olishingiz mumkin va bemalol inkubator yoki kurk tovug'ini tagiga qo'yib ochtirishingiz mumkin. Urug'lanishiga esa kelganda 40-35% garantiya beriladi, aziz do'stlar. Olsangiz juda ham zo'r jo'jalar chiqadi.